Keyin iloji yo'q. Oila muqaddas degan ayollarning turi chidaydida, onangni siskay deydi, mayli deydi, qornida bitta bolam tug'amay, men ham bitta bolam endi deydida, inisiativani o'z qo'liga oladi. Ya'ni iloji yo'q, ana lattani odam qilib bo'lmayapti, ko'tvatchani, nashani chakadi u gandon. Araqni ichadi, choyxona yurishni biladi, ko'chada jalab pizdes jalab, o'zi ko'tiga tepsin tashaq qilaydi, lekin jalab povod bermaydi hech kimga. Xotiniga oxirgi marta Always Ultra olib berganini eslolmaydi jalab. Xotin bechora pul yo'qligidan haligi sochig'i to'rburchi qilib turib, qon kelgan payt ambiga tuqib zerikib ketgan, shilib ham ketgan. Sharoit yo'q, uyda issiq suv yo'q, svet to'lanmagan, ventilatorda o'tiribdi, kondor yo'q. Lekin ani jalab sochlarini tarab cho'tki bo'lib choyxonada ha deb tishlaridan zubachiskalar bilan mana qilib kekirib o'tirishlariga besh ketasan-da, uni jalavan tashalarni yo'yib, kak butda jalab tutdi zavod sotib qo'yganda, xotinni ham yet xot ko'rib qo'yganda, fantalarini chiqarib rozi qilib qo'ygandek o'zini tutadilar u jalablar. Keyin xotin u qiladi, harakat qiladi, bu qiladi, harakat qiladi, oxiri bu odam bo'lmadi deydi, ishga kiradi, pul topadi, o'ziga qaraydi. O'ziga qaragandan keyin ayol yana ochiladi, sochiladi, e'tibori tortadi. Misol uchun. Bu yerda haligi ishxonasida boshqa ko'zi qonga to'lgan mujik ko'rib qoladi, unga eri bermagan gulli berib qolishi mumkin. 8-mart bugun onalarning bayrami, 8-mart bugun jonajonim bayrami deb o'ziga taqib qo'yishi mumkin. Hali gandon taqmagan hayotda. Sekin nima bo'ladi? Pul topgan ayol uyda sekin ovozi balandroq qilish boshlaydi. Ota deydi, yerga qarabsan, o'ta nahvi deydi. Men deydi, ishlayapman deydi. U keyin sekin kablik bo'lib onasinikiga kirib, keyin nima bo'ladi? Oila ajrashadi. Ana xotinni ishxonadagi yo'biral deb qo'ygan. U bunga baribir o'ylanmaydi. 90% holatlarda Bekmatda endi boshida qizil olma zo'r bo'lib ko'rinib turadi. Bu opaxonga ham bu akaxonga ham qiziq deb tiqib olguncha, u ham bitta berib olguncha, ko'ray deydi, bu qanaqa deydi. Ana uydagi pul topishda ham lanch deydi, ko'rpada ham lanch deydi. Bu xuddi zo'r qilyaptilar bu yoq deydi, paxtani zo'r qilyaptilar deydi. Pinxona deb ko'rishib qo'yamiz deydi. Shu bilan bitta ko'rishadi, ikki ko'rishadi. Boshida bu lovlab turgan qizil olma daraxt uchida turgani qiziqda olgunizcha. Olganingizdan keyin qirq tishlaysiz, bu yoqni tishlaysiz, bu yoqda ozgina qurt chiqqan joyi bor, yegan joyi bor, bu yoqda ozgina po'stlog'i chiqadi, bu yoqda danaga og'ziga botadi. Shu bilan u opaxon unga ishonib uy degani dalboyibdan kechadi. Shu dalboyib ham keyin u dalboyib ham hayoti davom etaveradi. U dalboyib deydi, bu gandon meni xotinim direktor bilan yurib ketdi deydi. Endi men deydi, unga ko'rsataman deydi. Ana undan keyin uni qishib qo'yadi onu. Aytadi-yu, za каждый успешного мужика стоит женщина, которая его бросила deydi-yu. Ya'ni tarjimasi qanaqa? Har bitta omadli, kuchli biznesmen erkakning orqasida bir vaqt uni tashlab boshqa qiladi, pul topadi, bir vaqt ishlari yurishib, pul topish kirishgandan keyin qarasa insonlar hurmat ham qilyapti, boshqa ayollar ham qarayapti. Oradan vaqt o'tadi, keyin ikkita sevishga bir vaqtda turmush qurgan ko'rishib qoladi ko'chada deydi. Mujikam turibdi, gandon esingda bormi deydi. Men bitta raziydim menga deydi. Yedirgan noningni peshlagan deydi, suka. Qachondir odam bo'lib ketaman deb aytgandim, suka sabr qilmading sen ham deydi. Kim aytadi? Zo'r bo'lib ketibsizmi deydi. Shu bilan qarabsizki, endi 90% holatlarda shunaqa narsalarni guvohi bo'lib qolyapmiz. Albatta, ming afsus. Nima deyapman o'zi? Issiqda nimalarni gapiryapman o'zi? Ko'ryapsizlarmi o'zi? Ko'rmayapsizlar. O'shaning uchun hurmatli aka-ukalar, do'stlar,
erkaklar, davay o'zimizni qo'lga olaylik. Oilalarimizni, ayollarimizni baxtli bo'lishi uchun ularga stabilniy sharoit qilib beraylik. Uning uchun stabilniy sharoit bo'lish uchun biz orqamizni qiynashimiz kerak. Og'ir vazifani bo'ynimizga olishimiz kerak. Nima uchun yaratgan bizlarni, erkaklarni kuchli qilib yaratdi. Muskullarimiz, hamma tomonlama biz kuchlimiz. Og'ir ko'tara olamiz. Quyoshda ko'proq yura olamiz, ko'proq mehnat qila olamiz. Shu oilani hamma muammolarini erkak o'z zimmasiga olishi kerak. Xohlaymizmi biz buni, xohlamaymizmi? Iloji yo'q. Bu shunaqa programmirование qilingan miyamiz. Ayollar ular ojizaligi bilan, ular nozikligi bilan, ular o'zlarini erkalanishi, qo'limdan bu narsa kelmaydi, iltimos hal qilib bering deb o'zlarini nozik tutishi bilan ular ayol. Ular qancha bizga ojizaligini ko'rsatgan sari biz ularni himoya pozitsiyasiga o'tamiz. Ya'ni biz ularni himoya qilamiz. Hech kimga xafa qoldirmaymiz. Biz ularni hech kimga och qoldirib qo'ymaymiz. O'zimiz minusga kirsak ham, kreditga botib ketsak ham, ko'ttimizga siktirsak ham biz ayollarimizga o'sha qilgimiz keladi, himoya qilgimiz keladi. Ba'zi bir ayollar erkak pozitsiyasiga o'tib olsa, u yomon. Ikkita erkak bir-biri bilan chiqisha olmaydi-ku. Ikkita erkak qarshida turgan erkakni yiqitgisi keladi, urgisi keladi. U sapernik bo'lib qoladi. Sapernik bo'lgandan keyin siz ayol, ya'ni erkakning oldidagi hamma qadriyatlari, hamma sennislari sekundda bir pul bo'ladi. Shuning uchun ayol iloji boricha ma'lum bir vaqtgacha, gandon odam bo'lguncha, ha dadasi sizniki to'g'ri, siz aytganingiz to'g'ri, nohaq bo'lsa ham erini asabiga qarab, biz erkaklarni tushunish kerak. Siz ayollarni sevish kerak. Farqimiz shu. Shuni qancha erta tushunsak, shuncha yaxshi. Ya'ni biz erkaklarni tushunish kerak. Biz kuni bilan bozorda, ko'chada, ishkalda, baloda, battarda, ishxonada bunga urib, bunga urib yetishmovchilikda, stresslarda yurgan bo'lamiz. Siz ayollar bo'ling-meni uydasizlar. Shuning uchun sizlarni sevishimiz kerak. Sizlar bizni kun davomida telefonni ko'tara olmay qolsak, qayerdadir qolib ketib qolsak ko'proq yoki ish vazifasida qanaqadir bir yig'ilishda bo'lib qolsa, sizlar uni tushunishingiz kerak. Shunaqa bilan oila bo'ladi. Hozir bir-birini tushungisi kelmaydi. Bir pasda ana er u deydi, xotin bu deydi. Meni ham o'zimni ham hayotim buzilgan 2-3 marta. Lekin boshqa sabablar bo'lgan. Men yurum sog'ligim sabab bo'lgan. Men gandon bo'lganman. Men bironta xotinim ustini yurib ko'chada chiqib ketib qolmagan, hech kim sho'g'ilmaganman men. Hammasi joyida bo'lgan. Men yurum sog' bo'lganman. Men erkak kishini puli ko'paysa sinaladi, ayol kishini yo'qchilikda sinaladi deydi. Erkakning asbobini ko'taradigan narsa bu pul bo'ladi. O'sha payt asbobini kontrol qilmagan erkakning hayotida aniq muammolar bo'ladi. Menda bo'lgan. Boshqa gap yo'q. Men bironta xotinimni yomon deb aytishga haqli emasman. To'g'ri, yaxshi er bo'lganman, mashinani eshigini ochib berib yashaganman, sayohatlarga kiyim-kechak hammasi bo'lgan, lekin orada men yurardim. Shunaqa suyuq bo'lganman. Shunaqa tan olaman. Hozir Xudoga shukr ancha bosildim. Shunaqa nima qilish kerak? Shu aybim shu, men ideal bo'la olmadim. Boshqa ba'zi bir akalarga o'xshab assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sayyidul ayyom deb men gapira olmadim, men unaqa bo'la olmadim. Yoqib qolgan ayol bilan hatto bir marta harakat qilib ko'raman, hech bo'lmaganda. O'shunga taklif qilib ko'raman hatto. Qilib ko'rib yurardim oldin. Hozir Xudoga shukr, shaxsiy hayotim hamma yoq tinch, priключениyadan charchaganman, juda biz zerikkanman. O'sha hozir 4 kiyimchiligi ayol kelsa ham qiziq emas menga. Mana 4 ta zamonaqasini ko'rmagansan, dinahg'ay dalbayib dori uradigan darajaga kelib bo'ldim. Sochim bilan sayohat qilaman, chetga chiqaman, chet mamlakatlik qizlar bilan gaplashganman, har xil anaqalar sochimda o'sha zerikasiz, baribir o'sha mashinasiga keladi, keyin stabilniy sog'liq, tinchlik, xotirjamlik, ozodalik, gigiyena, tozalikni yoqtirib qolasiz. Shunaqa etap bo'lar ekan, erkak kishining hayotida bo'ladi shunaqa payt, puli ko'paygan payt ozgina quturadi, boshqa qiladi, uni minib ko'rgisi keladi, buni minib ko'rgisi keladi. Mashinaning nechtasini minib tashladim. Uni minib ko'rasiz, buni minib ko'rasiz, nahvoy deysiz. Hammasi o'sha manzilga olib boradi deysiz. Shunaqa. Uzr endi yomon, yaxshi gaplarimga rozi bo'lasizlar. Jahlingiz chiqmasin. Men bu jonli efirda yoki Instagram ochishim, ya'ni sizlarga yoqish uchun ochmaganman. Sizlarga ba'zi birlarga yoqmasligim bu normal holat.
Men sizlarga yoqishga majbur emasman, sizlar ham menga yoqishga majbur emassizlar. Ota-onangizga, sevgan yoringizga yoqishga majbursizlar. Ularning harakatini va o'sha mehnatini, xizmatini qilishingiz kerak. Shunaqa. Maqtanchoq deb yozibdi. Dalbayoblikning cho'qqisida men bu yerda nima deyapman? Ben ayblanaman deyapman. Men qilgan xatoni qilmadan gandonlar puling ko'payib ketsa deyapman-da. Hayotingga ta'sir qiladi deyapman. Bu maqtanchoq deydi. Kim nimani maqtanyapti? Dalbayob. Maqtanadigan narsa ko'p o'zi. Sog' yurganim, omon yurganim, ota-onamning xizmatini qilib yurganim o'zi maqtanishga arziydigan narsa. Vatanimga xizmat qilganim, xizmat qilib kelayotganim, oilamga xizmat qilayotganim o'zi ummatda meni mujik qilib qo'yadi. Asbobi bor, pasportiga mujik deb yozgan mujik emas hozir. Shunaqa og'ir iqtisodiy vaziyatda, shunaqa bir pul topish qiyin zamonda o'g'irlab qo'ymasdan, qamalib qolmasdan, o'zini pulini halol yedirib, farzandlariga, ota-onasiga halol xizmat qilib, yilda 2-3 marta sayohatlarga chiqarib, chiroyli sharoitga o'tkazib qo'ygan mujiklar, mujik aslida. Jalab bittasini pichoqlab ringga chiqarib solishib, kimdir burnini qon qilgan mujik emas. Unaqa mujiklarni daq qo'yasini taniymiz. To'g'risida, u mujik kim? Mujik haligi xotinini, oilasini, bolasini, ota-onasini hech narsaga muhtoj qilib qo'ymagan mujik hisoblanadi hozirgi paytda. Pasportga u hammaga yozib qo'ygan mujik, asbob bitta ham bor. Gapga gapda endi. Gap yo'qlaydi gapda ham. Mana Yangiyo'lga ham kelib oldik. Sizlar bilan gaplashib, qani nima gaplaygan men haqimda bu shaharda? Nima qilibman? Haligi nima gunoh qilib qo'yibman? Shuni nima biznes qilib qo'yibmiz? Shuni hozir so'raymiz sekin. Nima bo'lyapti? Taqdirim nima bo'ladi? Bu yerda polbinlar ham bor bitta ikkita. Oldindan biladi nima bo'lishini. Shunaqalari ham bor ichida. Ana Vangani navaralari bizda tug'ilib qolganlari bor bitta ikkita. Meni o'tmishimni ham mendan yaxshi biladi, meni kelajagimni ham, men jannatga tushishimni ham biladi, yo do'zaxga tushishimni ham biladi, yo arosat ko'prigida qolib ketishimni ham biladi. Hammasini biladiganlari bor. O'rjalab diagnozlarni qo'yib qo'yadi. Taqdirimni anaqa qilib qo'yishadiganlar bor. Maza qilaman deb ularni ko'rib. Aytaman, gap yo'q lekin deyman. Shunaqa. Qaraylar endi. Tushib olamiz endi. O'zing xizmat qilasan. Olman buni. Eng kayf narsa 3-4 marta uylanib, boshqalar qilib o'zing xizmat qilsang kayfda. O'tirib, kirin yuvib qolsangmi jalab. Undan zo'ri yo'q-da jalab. Hayotda unga erishib, bunga erishib, oxiri paypog'ingni o'zing yuvib o'tirsang-da bor, undan zo'r kayf yo'q-da. Nima qildim o'zi? Qatta xato qildim men gandon. Deysiz-da. Erta suvlaring bozorda topa olmadik, qayerda topsak bo'ladi? Bizda suvda ozgina muammo bor, shuning uchun Tailanddan keldim. Hozir shuni harakatidaman. Bizni ertaga ishlab chiqarish yo'liga qo'yamiz. Ozgina shu muammolar bo'lib qolgan. Endi bizda shunaqada, sal ko'tarilsangiz, sal bir narsaga erishish boshlasangiz, ko'tingizga sikish boshlashadi. O'sha orqaga itarishdan birinchi etaplarida turibmiz hozir biz. Itarib ko'rishdi. Yo'qdi shekilli, kechaga yana itarishdi. Shunga yaxshi berganmiz shekilli. Nalogiligi. Sizlar shartlarni bajarib qo'yinglar, ko'p gapirmasdan. Kechki payt pul o'ynaymiz, pul. Hamma homilaga 292 ta homilani hammasiga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Kechki payt 9 da jonli efir, davay bolalar, harakat bosish kerak. ishtirok etmagan 3 ta harf qarochi. Pul uchun yoki iPhone uchun yoki poddershka uchun ishtirok etmagan 3 ta harf. Mazlaga shuncha kuyib pishib gapirib bersam, u hayotimni haligi ikirchi shiragacha ochiq oydin sizlar meni bitta poddershka qilishga arzimaysizlarmi? Ko't ekansizlar qarochi. Bashara qani? Basharani oynaga qaraganda ko'rasan. Bashara. Yuzingiz nega ko'rinmayapti degan maymun. Bidarasi bani.
O'sha payt dadang gandon taqib itarganda, sen tug'ilmagan bo'larding, eshshak.